Battonda aksiya. Bunaqa narxga, bunaqa sifatdagisini boshqa joydan topishingiz qiyin. Aka, bu финка ni o'zi sifati qanaqaligini gapirib turibdi-yu. Yumshoq to'qilgan materialdan har xil modellari bor. Narxi aksiyada atigi 89 900 so'm. Har xil printli, yumshoq, umuman qizdirib yubormaydigan materialdan tikilgan Xitoy фабричный futbolkalar aksiyada 59 900 so'm. Bu shimni yengilligini qarang. Yozni qaynayotgan havolarda maza qilib kiyasiz. Har bitta mijozimizni o'ylab ikki xil, ya'ni pol klassika va bellari ipli sport klassika modellarini aksiyada bor yo'g'i 89 900 so'mdan qilib qo'ydik. Yengilligini qarang buni. Подошва lari EVA, yumshoq, ustilari esa setkali, oyog'ingizga havoni zo'r o'tkazadi. Modellarni har xilligini qarang. Narxi aksiyada 119 900 so'm. Aksiya 19-dan 22 aprelgacha Battonning barcha filiallarida bo'lib o'tadi. Sizlarni do'konlarimizda kutib qolamiz.